yengil avtomobillar va mototransport vositalarini qisqa muddatli ijaraga berish tartibi to'g'risidagi nizom o'zgartirilmoqda endilikda jismoniy shaxslar ham yengil avtomobillar va mototransport vositalarini o'ttiz kungacha notarial rasmiylashtirishsiz va huquqni muhofaza qiluvchi organlardan ro'yxatdan o'tkazmasdan ijaraga berishi mumkin bu bo'yicha hukumatning tegishli qaror loyihasi e'lon qilindi qaror loyihasiga ko'ra qisqa muddatli ijaraga beriluvchi transport vositalari transport hamda ichki ishlar vazirligi tasdiqlagan talablarga muvofiq maxsus taniqlik belgiga ega bo'lishi kerak shartnoma tegishli tartibda ijara beruvchi va ijarachi o'rtasida o'rnatiladi ijaraga beruvchi ikkinchi shaxsda jismoniy yoki ruhiy kasallik hamda nomunosib xatti harakat belgilari mavjud bo'lganda u bilan shartnoma tuzishni rad etishi hamda shartnomadagi shartlar asosida uni muddatidan oldin to'xtatish va transport vositasi qaytarib berilishini talab qilishi mumkin shuningdek garov depozit bazaviy hisoblash miqdorining o'n barovari miqdoridan kam bo'lmasligi va u ijarachiga qisqa muddatli ijara shartnomasi muddati tugagandan so'ng ikki oydan kechiktirmay qaytarilishi belgilanmoqda ijaraga olingan transport vositasida mamlakatni tark etish mumkin emas ijarachiga shartnoma tuzishdan oldin transport vositasini ko'rikdan o'tkazishni hamda nuqson aniqlanganda nosozliklarni bartaraf etishni talab qilish huquqi berilmoqda